Sevgi, sening shirin tilingdan kim o'pmagan, kim tishlamagan? Koinot kurasin kaftiga olgan, balki muhabbatning bir ta'mi bordir. Lekin Alloh mening qalbimga solgan muhabbat qop-qora habash Biloldir. Islomning fathiga sardorlik qilgan, yolg'iz rasulini jonidan suygan, azonni hammadan chiroyli aytgan muhabbat qop-qora habash Biloldir. Muhabbat Allohning rasuli o'lgach butun Madinani axtargan quldir, topolmasdan Muhammadning izini Madinada yasholmagan Biloldir. Dedilar: "Ey Bilol, bir bor azon ayt, ko'rganday bo'lardik Rasulullohni", dedi. "Yo Rab, qanday aylansin tilim, nomin aytolmayman axir Ahmadni." Muhabbat Allohning rasuli o'lgach azon aytolmagan o'sha habashdir. Bir bor rasulini tushida ko'rgach, qabriga zor yig'lab kelgan Biloldir. Allohim, sendan bir narsa o'tinsam, loyiq ko'rarmisan ojiz bandangni? Mening ham qalbimga bir nazar solib, Biloldek sevdirgin Rasulullohni.